Assalomu alaykum. Bizni Instagram, YouTube, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boruvchilar. Kimga pena beton xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu tarafi tekislangan, уровень ga nolga otilgan holati. Mana bu. Endi yana ustiga quyiladi. Bu ham shu holatga keladi, tekis bo'ladi. Ha, bemalol. Mana bu yerda hozir mana bu yerga ham qo'yamiz. Keyin yana обзор larni tashlaymiz. Kimga shunaqa pena beton xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz bor, aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu bola tekislab beraveradi. Qarang baqa bobo. Qalay bo'lyapti? Bosinglar bo'lmasa. Sizlarni vaqtlaringni ham olmaymiz. Hamma narsadan ekan.